Bismillahirrohmanirrohim. Qur'on va namozni tushunishning eng oson yo'li nomli 3 daqiqalik darslarimiz davom etadi. 13-A darsimizda azonni o'rganamiz. Darsimiz davomida Qur'onda 19 ming marta keladigan 54 ta so'zni o'rganamiz. Azonni o'rganishni boshlaymiz. Allohu akbar, Allohu akbar. Alloh eng buyukdir, Alloh eng buyukdir. Alloh hayolingizga keladigan har bir narsadan ko'ra buyukroqdir. Allohni qanchalik ko'p taniganingiz sari, u siz avval o'ylaganingizdan ham ulug'roq ekanligini anglab borasiz. Azonni eshitgandan keyin ham namozga bormasam, uxlashda yoki ishlashda davom etsam, u holda Allohning buyruqlariga itoat qilmagan va o'z hayotimda Allohning buyukligini tan olmayotgan bo'laman. Astag'firulloh. Alloh bizga Allohu akbar kalimasini azon, iqomat va namozda takrorlashga buyurgan. Nima uchun? Biz ehtirom qilishimiz, yordam so'rashimiz, umid qilishimiz va qo'rqishimiz kerak bo'lgan eng ulug' zot yolg'iz Allohning o'zidir. Alloh haqida qancha ko'p o'rganganimiz sari, bu so'z qalbimizning shuncha chuqur joyidan chiqa boshlaydi. Bu ishonch bizni mustaqil, kamtarin va kuchli shaxs sifatida kamol toptiradi. Ashhadu an la ilaha illalloh. Guvohlik beramanki, Allohdan o'zga iloh yo'qdir. Ashhadu guvohlik beraman. An bog'lovchi. La ilaha hech qanday iloh yo'q. Ilohning ko'pligi oliha bo'ladi. Illalloh Allohdan o'zga. Bu nima degani? Mening uydagi, ko'chadagi, ishxona, bozor va hokazo joylardagi gap-so'zlarim, xatti-harakatlarim shundan dalolat berishi kerak. Alloh butun borliqning yaratuvchisi, egasi, Robbi va podshosidir. Hayotimning barcha jabhalarida faqat unga itoat qilaman, faqat uning o'zidan yordam so'rayman va hammadan ko'proq uni yaxshi ko'raman. Endi azonning ma'nolarini mashq qilamiz. Allohu akbar. Alloh eng buyukdir. Allohu akbar. Alloh eng buyukdir. Allohu akbar, Allohu akbar. Alloh eng buyukdir, Alloh eng buyukdir. Ashhadu guvohlik beraman. Ashhadu guvohlik beraman. An bog'lovchi. An bog'lovchi. La ilaha hech qanday iloh yo'q. La ilaha hech qanday iloh yo'q. Illalloh Allohdan o'zga. Illalloh Allohdan o'zga. Ashhadu an la ilaha illalloh. Allohdan o'zga hech qanday iloh yo'qligiga guvohlik beraman. Shuning bilan darsimiz nihoyasiga yetdi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.